Chaqmoq. Hozir men birinchi kunimni bugun Qishloqqa bilan bugungi kunda. Qishloqqa. Qishloq eshigi yo'qmi? Qani qishloqi? Qishloq qani? Qishloqi? Va yig'ilish qayerda? Nega yig'ilish yo ketishdi? Hech qaysi qishloq. Qayerga ketishdi ekan bular? Qani qishloqlar? Qani qishloqlar? Qishloqi? Mana bitta bor ekan. Qishloqi. Ha, ko'rganman. Boshqa qishloqlar qayerga ketdi, bilmaysanmi? Men endi uxlab turdim-ku. Qayerdan bilaman? Nima bu? Mana shu chiroqqa bor. Qaysi chiroqqa? Menda chiroq yo'q-ku. Voy, nima? Qishloqlarni o'ldiraman. Tezroq kel. Nima? Qishloqni o'ldiraman? Qishloqi, meni do'stim ham bor ekan ularning ichida. Tezroq borishim kerak. Do'stim ham bor. Birinchi bo'lib chiroqni topamiz. Chiroq qayda? Qayerda chiroq? Chiroq? Qo'ydagi chiroq. Nima qilyapti bu yerda? Nima bu? Sariq. Oynali chiroqlar. Qanaqa Bu yoqqa bor. Ketyapman. Chiroq, chiroq, chiroq. Bu yoqqa bor. Oq eshik ko'rindimi? Yo'q, qayerda oq eshik? Topdim, ko'rindi. Eshiga kirishim kerakmi? Oq eshik. Oq eshik ko'rindi. Borishim kerakmi shu yerga? Oq eshikka kirsak. Nima? Ochil! Ochil eshik! Ochil! Nima qulflanib qoldik? Qochish kerak bu yerdan. Nima? Sinmaslik! Voy g'aramga! Nima o'lamoqchiman bu yerda? Qurol aslaha, keyin bunda nima bor? Har xil kiyim yo'q. Shart emas. Bismillah. Qani bu ham qulflamay qo'ymish bo'ldi. Voh! Qayer bu? Yordam ber, chaqmoq. Yordam ber. Qayerda? Nima? Dastak. Nima qilamiz dastak? Qishloqlar. Ha, keldingmi? Chaqmoq, yordam ber, yordam ber bizga. Keldingmi? Ishing bo'lmasin. Qaydi xo'jayinimanmi? Meni urma. Men seni o'ldiraman. Nega qishloqlarni bu yerga qamab qo'ygansan? Ishing bo'lmasin. Meni qutqar, meni qutqar, meni qutqar. Meni qutqar, chaqmoq, bizni qutqar. Bizni qutqar, chaqmoq, chaqmoq, qutqar bizni. Qutqarmaydi senlarni. Hozir seni uraman. Narsasizlar, ochil, ochil. Hali qaytib kelaman. Ko'rasan. O'lganda ham gapiryapti. Qishloqlar Qaytib kelib o'ldiraman. Ochil, buzil, buzil bolam. Buzilmayapti-ku bu. Qayerda nima olishim kerak hozir? Dastak. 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 Chiqinglar, chiqinglar qishloqlar, chiqinglar. Rahmat, chaqmoq, rahmat. Arzimaydi. Endi. Bu yerdan qanday chiqib ketishim mumkin? Qayerga chiqib ketish mumkin? Tepaga, tepaga, tepaga. Nima qilib chiqib ketishim mumkin bunga? Aha. Endi topaysanlar hali senlar. Robbim, bunaqa bo'lgan ekanda. Tepaga chiqquncha qanday chiqamiz? Bu yerga qanday qilib chiqsak bo'ladi biz? Kamida qo'yg'am yo'q. Kirkimni ololmayapman. Oddiy qilib chiqamiz qishloqlar. Seni o'ldiraman seni qaytib kelib dedimi? Rostdanmikan? Rahmat senga, rahmat, rahmat. Rahmat, chaqmoq, rahmat, rahmat. Azizli qishloqlar, endi bu yerda chiqishni o'ylash kerak, chiqishni. Qanday qilib chiqsak bo'lar ekan? Deyapti. Endi jichchasi turibmiz. Hali qancha bor u? Necha qolibdi? Davay. Davay, chaqmoq, senga ishonamiz. Davay, davay. Davay, ishonamiz, hammamiz senga ishonamiz. Xo'p, Baribir bu yerdan chiqib ketolmaysanlar. Keta olamiz, sen qayerdan gapiryapsan? Iflos. Men o'lik bo'lsam ham gapiraveraman. Ana shu qishloqlaring 8 yil oldin meni o'ldirishgan. Bilib qo'ysang. Ular ham seni o'ldiradi bir kun emas bir kun. Men ularga yaxshilik qilganman, lekin yaxshiligimni qilmagan ular. Nega bularni olibsan, meni olib ketmading? Sen yaxshi odamsan. Meni qishloqlardan alamim bor. Shuning uchun ham keldim. Baribir do'stimni aytganchalik do'stim qayerda? Do'stim qayerda? Do'sting bu yerda emas, u boshqa qishloqda. Bu qishloq bitta emas. Bu yerda 3 ta qishloq bor. Ulardan bittasi sensanlar. Ikkita qishloqdan birida u. Ikkita qishloqdan birida bitta qamoqxonada yotibdi u. Nega? Men uni qamab qo'yganman. Qanday qilib? Men esa axir seni o'g'riligingni biladi-ku. Menga ular tega olishmaydi. Nega? Ular mendan qo'rqishadi. Baribir men mana ko'ryapsanmi, men o'lik bo'lsam ham gapiryapman. Chiqib oldik. Shunchalik joy ham bo'ladimi? Mana bu joyni ko'pchiligini endi bu yer bo'ldi, qanday qilib chiqishni o'yladim. Dastak bor-ku bizda. Bu yerdagi kerakli narsalarni olaman. Olmani nima qo'ygan ekan-a? Dastak. Sen tushgan joyda men zombilarni qo'yib yuborgan edim. Ular chaqmoq yaxshi odam deb ketib qolishdi. Ana shuning uchun qo'ygandim. Qishloqlar, chiqinglar. Go, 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 go. Qochish kerak bu yerda, tezroq, davay. Baribir men bir kun emas bir kun seni ushlayman. Qarab tur. Qishloqlarni ozod qildim. Qishloqlarni ozod qildim endi. Qishloqlar chiqib, qishlog'imizni kelishimiz mumkin. Qishloqlarni tutdik. Kech ham tushibdi. Uyimga bormasam Tezroq uyimga bormasam bo'lmaydi. Tezroq uyimga borishim kerak. Qanaqadir yana olov kelib qolmasin. Qishloqlar baribir tinmaydi. Nima qilyapsan meni uyda yo'qman. O'yinga kech ham tushibdi. Sizlar bilan Chaqmoq kanali bo'ldi. Chaqmoq nimasi bo'ldi? Sizlar bilan xayrlashamiz. Xayr.